Qishloqdagi onamizga o'xshash baxt. Ammo uni tashlab ketdik. Ba'zan sog'inib ko'rgani boramiz, yayraymiz uyida. Ammo mehmonligimizni sezib turamiz. Baxtdan naridagi hayot baribir bizniki. Ketish kerak. Baxt bizni quchoqlab xayrlashar. Labida tabassum, ko'zlarida yosh. Ba'zan baxt sog'inib ko'rgani keladi. O'shanda bayram, bolalarga o'xshab qolamiz. Birdan ketishga hozirlanar. Qol deymiz, ammo samimiyat qochganini allaqachon sezgan. Aniq biladi bebaxtlikka ko'nikkanimizni. Mahkam quchoqlab xayrlashar. O'pib, hidlab xayrlashadi. Bir ongina baxtni ko'rsak edi, o'ylaymiz yurak orziqqanda, birdamgina diydoriga to'ysak.